Videomizda ajoyib bo'lgan XM42 va XM42 foydalanib o'ynab ko'ramiz. Ikkita o'yinni foydalanamiz. Qani? Hop, bugun videoda oxiriga ko'rsataman. Obuna bo'lib qo'yasizlar, like bosasiz. Here we go. Yo'q, yozib qoldiramingiz komment. Play. Ha, kirdik. Ha, mayli. Multiplayer turibdi. 5 ta kartada bo'lingan. Ha, mayli, kiramiz. Ha, bekalarga gamar qilib qo'yganman. Ha, mayli, shu bo'lsa, ha, mayli. Reklama! Ey, reklama chiqarmang ul. But what the hell? Ha, ikisini qilib. Ha, mayli, o'ngga kirdim. Ana. Va 3 ta kartada bo'lingan. Ha, mayli. Bu yerga 100 qo'yaman. Ha. Eski o'yin 60 megabaytga reklamaga chiqarib qo'ydi. Ha. Nima o'zi bu? Add. Emoji. Emoji foydalanib ko'rish. Ah! Boyma, like bosinglar. Yanami? Voy. Bu yerga odam kelib qoldi. Mayli. Toshkent haqi, aeroport, Toshkent viloyati, Toshkent shahri, Olg'a, O'zbekiston. Ketdi. Emojida bu yerda XM230 bor. Mayli, like bosinglar. Mayli, yana. Kulgulinasi chiqdi. Olg'a, O'zbekiston. Okay. Poyga o'ynash. Ha, menga obuna bo'lding. Rahmat. Let's go. Kel, poyga o'ynaymiz. Ha. Ketdi. Yaxshi, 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 yaxshi. O qani kulak kelyapti. Qulomoncha o'ynaymiz. The hell, boy? Bu pastda ko'p set o'chib qolgan o'xshayapti. Mayli. Bo'ldi. Yutdik. Endi obuna bo'lsanglar bo'ladi. XM4230. O, keldi. Mayli, kel, poyga o'ynaymiz. Farqi ketdi. Ketdi. Ha, mayli. Bugun qo'shimchasi obuna bo'lishyapti. Nima hamma ko'rmayapti. Bu videoda albatta chiqishuncha obuna bo'lamiz. Hozir 3 obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lsangiz bo'ladi, like bossangiz bo'ladi. What the dog doing? Avtomobilda futbol. Kelar. Ey, mashinada futbol o'ynayapti. Mayli, biz futbol o'ynaymiz. Eldor Murodov kelyapti, qochinglar. Fazillayev ustini kuldi. Mayli. Abbosbek Fazillayev Husanovlar urushib ketdi. Qoch, Abduqodir. Ey. Qochinglar. Ota to'p chiqarib yubordim. Oy. Voy. U pastda yeb qo'ydi. Eldor Shomurodovga gol zabrasi bo'la gol bo'ldi. 0-1. Ha. Ajabotdi. Stadionda chiqib kutirasan. Hozir biza ketishimiz kerak. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Yeri futbol stadion bor. Mayli. Qani bo'laqa, bo'laqa, bo'laqa. Qoch. Yurolmadim. Ana gol bo'ldi. Ne ketdi, ketdi, ketdi. Obbo, uchib ketdi. Ya gol bo'ldi. Nice. Ha, mayli. 1-3. Tutolmadim. Tepalik. Ha, mashina tepaga chiqsin, nechun tepaga? Bo'ldi, kanalga like, subscribe tugmacha bosib, qo'ng'iroqcha bosib qo'yasiz. Bo'ldi, tamom. Ketdi, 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 ketdi. Yaxshi. Tushib ketdi. Ey, ustini kulmayapti. Ey. Hozir to'xtat. Hold up. Hozir sani akang qutqarib qolaman. Qutqardim. Rahmat desanglar bo'ladi. Ha, ikkalasi aka uka bo'lar ekan. Voy. Och. Mayli. Ey. Keyin qutqarganman-ku. Voy, hammasi yaxshimi? What? Gazimni bos. Qutqardim. Made me happy, made me smile. Nice. Ketishimiz kerak. Ha, bu yerda tepalikka chiqamiz. Bo'la qol. Voy. Voy, bu osmonga uchiradi. Hey yo, what the? Osmonga uchiradi. To'g'ri, bittasi to'g'ri kommentga ketyapti. Kanalga like, obuna qo'ng'iroqqa bosishni unutmanglar. Oh. Menga obuna bo'ldingmi? Ha. Qani ketdi? Eni ovqat ber, tushundingmi? Ketib qolma hamma yoqqa. Ovqatni g'oy bo'lib qoldi. Mayli, qoch. Ha, tushib ketdi. Juda oxiriga kelib qolganman. Uchib ketdim. Ana ket keldi. Yetib kelgan odamga o'xshagan. What the dog doing? Sen bu kanalga obuna bo'lmaganing uchun pastga tushasan. Shuni tushib ketdi. Ey. Ahmoq ekansan. Kanalga like, obuna qo'ymoqchi. Obuna bo'ldik, do'stlaringizga jo'nating. Ha, mayli shu anaqa-ku, menga obuna bo'ladi. Ha, yaxshi chiqib olibdi. Bo'la qol. Ketdi. Uchib ketdi. Voy, nima? Toshma aylanib ketdi. Yaxshi, ketishimiz kerak. Voy, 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 nimasi bu? Hammaga izoh qilib, kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. 10 bosishimiz kerak. Kerak, BMW M to'g'ri kelaqa, BMW M to'g'ri bo'laqa.